Assalomu alaykum hammaga. Yaxshimisizlar? Haftaning yaxshi oldinglarmi? Tak, bugun sizlar bilan qanday qilib turib mana shu saytimiz reklama xarajatini 330% ga kamaytirgani haqida gaplashamiz. Bu saytimiz bilan xullas mana shu kompaniyani o'zi sayt marketingni to'g'ri ishlatgan holda shu oyda o'zi adashmasam $100,000. $100,000 оборот qilishgan. Keling buni case tahlilini ko'rib chiqamiz. Birinchi o'rinda sayt, asosiy qism, qisqa raqamlar, bizning hamkorlar, mahsulot kimlar uchun, nega generator kerak, qanaqa muammolar yechim bo'ladi, nimaga bizdan olishingiz kerak, mahsulotlar, bepul konsultatsiya, og'riq yo'l. Xo'sh, birinchi o'rinda zo'r ishlaydigan muvaffaqiyatli sayt strukturasi qanaqa bo'lishi kerak? Birinchi o'rinda qiziqtirish kerak. Ya'niki kompaniyangizni sal bo'lsa ham ochib bera olish kerak. Misol uchun sizni sloganingiz bo'lishi mumkin bu, sizni oferingiz bo'lishi mumkin yoki shunga o'xshagan narsalar. Xullas, bu yoki kelgan odamni sal bo'lsa ham qiziqtirishingiz kerak. Qanaqadir og'rig'iga urishingiz kerak to'shqasiga. Misol og'rig'i bor, bo'ldi, shu yerga ursangiz, bunda meni og'rig'imga yechim bor ekan, davo bor ekan degan narsa bo'ladi. Bizda qanaqa bo'lgan? Mana benzin dizel generatorlarni ta'minlaymiz. Bo'ldi, bu yerda ketdi. Mijoz yo'qotish va texnik kuyishni xohlamaysizmi? Chunki bilasizlar, generator yo'q bo'ladigan bo'lsa, svet o'chishdan doim qo'rqadi kompaniya. Svet o'chishdan qo'rqadim, bu katta muammo. Misol uchun olaylik, zavod bo'lsa, svet o'chishdan bo'ldi, tamom degani. Bir kun yoki mana shu svet yonmaguncha ish bo'lmaydi. Tak что ularga generator kerak. Keyingisi qisqacha raqamlar. Bu обязательно kerak, chunki nima, kompaniya shuni boshdan bilish kerak. Masalan, 2 yillik kafolat mahsulot turibdi. 2 yillik kafolat 250 deb sotgan. Bular уже tajribasi bor ekan narsa keladi xayoliga. 10+ xodimlar. Bo'ldi, keyingisi o'tamiz. Bu biz hamkorlar degan qism, bu ham kerak bo'ladi. Keyingisi kimlar uchun? Ya'niki, siz filtr qilib olishingiz kerak. O'zi meni auditoriyam kim? Kimlar og'rig'iga yechim beryapmanmi? Xuddi shunaqa holat bu yerda ham bor. Mahsulotimiz kimlar uchun? Kichik va o'rta biznes, uzoq muddat investitsiya xohlaganlar uchun, elektr energiya uzilishidan qo'rqadiganlar uchun, mana shu xavfsirab qoladiganlar uchun, doimiy elektr energiya shart bo'lgan kompaniyalar uchun, doimiy quvvat zaxirasi kerak bo'lganlar uchun. Endi nimaga mahsulotni olishim kerak bo'pti? Men shulashga kirar ekanman. O'zi generator olsam nima bo'ladi degan narsa. Ya'ni bu yerda psixologiya ishlayapti. Generator bo'lmasa nima bo'ladi? Mana bu yerda hammasi yozib chiqilgan. Generator bo'lsa nima bo'ladi? Generator bo'lmaganda nima yo'qotyapti? Generator bo'lganda nima yutyapti? Shularni ko'rsatishgan hamma qismda. Hammasi ko'rsatilib chiqilgan. Xo'sh, qanaqa muammoda yechim bo'ladi? Bo'ldi, generatorim bo'lmasa bunaqa muammo bo'lar ekan, generatorim bo'lsa bunaqa yechim bo'lar ekan. Bo'pti. Nima muammolar yechaverasizlar menga? Mijoz yo'qotish xavfini kamaytirib beramiz. Biz prosta aytyapmizki, bu yoqdagi oferimiz, biz faqat generator sotmayapmiz. Biz sizga foyda sotyapmiz. Kompaniyasiga foyda sotyapmiz. Bu yoqda mahsulot bilan siz ko'proq mijoz ola olasiz. Shunga o'xshagan narsani ochib beryapmiz bu yoqda. Buzilish ehtimolini kamaytiramiz. Ya'ni bularda garantiya bor. Nimadir muammo bo'lgan bo'lsa, 2 yil, adashmasam 2 yilga kafolat bo'lsa, borib tuzatib kelishadi. Ya'ni qo'rqmasam ham bo'ladi. Misol uchun generator ulardan oldimmi? Bo'ldi, men muammosini ishlab turaman bu generatorni. 2 yilda muammo bo'lgan bo'lsa, menga yechib berishadi. Uzilishdan qo'rqmaysiz. Misol svet o'chdi, voy bo'ldi, biznes tugadi emas. Ya'ni bugun mijozlar ketadi emas. Tayyor решение bo'lyapti. Endi bo'ldi, hamma muammolari yechim bor ekan, boshqa bor ekan. Endi nima men sizlardan sotib olishim kerak? Nima именно sizlar? Boshqa kompaniya emas, boshqalar arzonroq bo'lsa-chi? Nima решение berasizlar menga? Mana endi bu yoqda berilyapti. Nima bizdan sotib olishinglar kerak? Yuqori sifat, uzoq muddatli kafolat. Adashsam, bu yerda analiz qilinganda 2 yildan ko'p chiqqan kafolat bermagan. Bular 2 yil bergan. Hamma narsani tozalab, to'g'rilab, muammo bo'lsa yechib berishadi. Energiyani tejaydi. Ya'ni misol uni zaryadlash yoki boshqa narsalar energiya ketadigan bo'lsa, uni ham tejab beradi. Chunki mahsulot Xitoydan olib kelinyapti. Tan-narxi ham pastroq bo'ladi shunga yarasha. Ya'ni o'zi ishlatilinishi boshqasi. Texnik qo'llab-quvvatlash, ya'ni aytganda kafolati uzoq. Ana endi mahsulot servislariga o'tamiz. Bo'ldi, endi bo'ldi. Men sotib olaman sizlardan. Bo'ldi, akalar, zo'r ekan sizlar degandek qilib turib. Xullas bo'ldi, sizlardan sotib olishim kerak ekan. Bo'ldi, mahsulotlarimiz mana 100 kilovatli, 50 kilovatli, 30 kilovatli. Bo'ldi, birortasini tanlaydi, u yoqda ID bilan boradi. Bo'ldi, mana shu mahsulot yaxshi ketyapti degan. Bepul konsultatsiya, bular uchun bog'lanish, og'ir yo'llar. Endi bu ko'rish kerak. Bu yoqda psixologiya ishlatilgan. Ya'ni generator olmasa biznes cho'kyapti, generator olsa biznes ko'tarilyapti. Endi bu psixologiya sal ehtiyot bo'lish kerak. Buni qo'yayotganda ehtiyot bo'lasizlar. Ya'niki bu yaxshi, zo'r ishlaydigan sayt strukturasi. Endi bu yoqda case tahliliga o'tamiz. Aytganimdek, bu kompaniya o'sha oyda o'zida qani buni shunday yashirib oling. Bu kompaniya mana shu oyda o'zida
100 ming dollar оборот qilishgan, ya'ni generatorlarni sotib turib. Generatorlar minimal 5 ming dollar turgan. Eng kuchsizi 5 ming dollar. Endi bu yerda 15 ming dollarliklar bor, ko'p zakaz tushgan. Xo'sh, bu yerda asosiy narsa marketing komanda leadlarni 5 dollardan plan qilyapti. Ya'ni misol uchun lead tushadigan bo'lsa, lead bu nima deyilgan bo'lsa, siz bog'lana oladigan odam. Bu yerdagi holatda bo'lsa, qani siz bog'lana olasiz, unga ismi, telefon raqami bilan. Bo'ldi. Mana shu ma'lumotlar bormi, u sizga lead bo'ladi. Bo'ldi. Mana shu 5 dollardan plan qilinayotganda, ya'ni misol uchun siz 100 ta lead olishingiz uchun, 100 ta kontakt olishingiz uchun 500 dollar sarflashingiz kerak edi. Biz buni sayt xudoga shukr yaxshi ishlaganining evaziga 1,5 dollar bo'ldi. Ya'ni tasavvur qiling, endi ular 100 ta lead olish uchun 500 dollar emas, 150 dollar sarflaydi. Yoki mana shu atrofida, chunki sal leadlarning narxi har xil o'ynab turadi. Lekin mana shu natijamiz bo'lgan. Ya'ni 1,5 dollardan tushgan. Bu degani 3,5 barobarga arzonroq. Lead narxi 3,5 barobarga arzonroq tushyapti. Endi bu yerda nima yaxshi ishlar deyiladigan bo'lsa, bu yerda analizlar to'g'ri qilingan. Ya'ni prosta sayt yasaldi, biznes bor, target qilyapti, sayt bor, sotuv bo'lish kerak degani emas. Bu yerda kuchli analiz yotibdi. Bu yerda agentsiyamizni ancha kuchli analiz ketgan. Birinchi o'rinda auditoriyamiz aniq qo'yganmiz. Biznes egalari, xo'p, qanaqa biznes egalari? Maktablar. Maktabda svetonsi nima bo'ladi? O'quvchilar ketadi. Xususiy klinikalar. Klinikada svetonsi nima bo'ladi? Normalniy muammo bo'ladi. Chunki nimaga? Bu yerda bemorlar bor, ularga tok kerak yoki operatsiya bo'layotgan bo'lishi mumkin. Bu juda ham katta og'riqli joylar, zavodlar. Zavodda svet bo'lmasa bo'ldi, ish to'xtadi degani bu. Bu yerda alohida brief olganmiz, adashmasam bir 30 tacha savoli bor edi, 30 tami 24 tami savoli bor edi. Mana shuni yaxshilab to'ldirishgan. Agentsiyada SWOT analiz qilingan, ayni mana shu mahsulotda SWOT analizlari bilan qilingan. Qadamlar ko'rib chiqilgan, bizning nima kuchli. Aniq raqamlarda, ya'ni kastga o'tkazilgan, aniq raqamlarda bizda ma'lumot bo'lgan. Kerak og'riqlar, mahsulot ochib berilgan, ya'ni kompaniyani tanishtirgan, bu joylarni sizlar bilan gaplashdik. Ya'ni biz bu yerda lead narxi yaxshi tushgani, kerakli og'riq qo'rildi, mahsulot to'g'ri ochib berildi, kompaniya tanishtirildi. Mana shu 3 ta blok to'g'ri qo'yilgandan keyin bizda mana shu leadlar narxi arzon tushdi, mahsulot ham yaxshi ketdi. Endi keyingisi bu orqali o'sha aytgan 5 dollarni 1,5 dollar qila oldik. Ular kompaniya 600 dollar target sarflashgan. Bundan 300 ta lead olishgan, ya'ni 2 dollar bo'lgan, 2 dollarga ko'tarilgan birinchi oyda. 25 ta sotuv qilingan. Bundan 100 ming dollar o'sha oyda o'zida оборот qilingan. Ya'ni ko'rib turibsizlar. Prosta sayt yasab qo'yib yoki biror narsa yozib qo'yib sotuv qilinmaydi. Bu yerda kuchli analiz kerak, yaxshi strategiya kerak, ishni to'g'ri olib borish kerak. Shu bilan muvaffaqiyatli sayt yasa olasizlar. Agar video foydali bo'lgan bo'lsa, izohlarda fikrlarni yozib qoldiringlar, agar bo'lmasa reaksiya qoldirasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat kattakon.